Assalomu alaykum eng zo'r kanalning eng zo'r muxlislari. Bugun sizlarning e'tiboringizga Moziyga nazar loyihamizning navbatdagi videosini taqdim etamiz. Ushbu jangda o'zbekistonlik Buxoro o'g'loni Muzaffar Rajabovning rossiyalik Magomed Majidovga qarshi o'tkazgan super jangini e'tiboringizga havola qilamiz. Qani unda boshladik. Jangni olib boruvchi hakam sportchilarni ommaga tanishtirmoqda. Oktagonning bir tarafida Rossiyaning Xabarovsk shahridan Magomed Majidov joy olgan. Siz ko'rib turgan jangchi bu janggacha biror marta ham mag'lubiyatga uchramagan. Jang bagajida 5 ta jang va 5 ta g'alaba mavjud. Rossiyalik jangchini tana tuzilishidan bilishingiz mumkinki, uning jismoniy holati juda ham a'lo darajada. Oktagonning ikkinchi tarafida qo'l jangi bo'yicha Osiyo chempioni, kickboks bo'yicha jahon chempioni o'zbek o'g'loni Muzaffar Rajabovni ko'rishingiz mumkin. Hamyurtimizning hisobida 13 ta jang va shulardan 10 ta g'alaba va bor yo'g'i 3 ta mag'lubiyat mavjud. Kanalimizni doimiy kuzatib boruvchi do'stlar, ushbu videorolikimizni ham maroq bilan tomosha qildingiz deb o'ylayman. Jang haqida fikr va mulohazalaringizni video ostida kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Har doimgidek sizlardan Tysonning zarbasi kabi kuchli like, bizdan esa Hind kinolari kabi yangi videorolik. Har kunlik UFC va boks yangiliklarini yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali ijodkorlari bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha.